Endi O'zbekiston va Qirg'iziston fuqarolari bir-birining hududiga ID karta orqali o'tishlari mumkin bo'ladi. O'zbekiston va Qirg'iziston fuqarolari endi ikki davlatga ID karta orqali o'tishlari mumkin bo'ladi. Bu haqida O'zbekiston axborot agentligi xabar berdi. Agentlik muxbirining xabar berishicha, Shavkat Mirziyoyevning Qirg'izistonga davlat tashrifi davomida 2006-yil 3-oktyabrda imzolangan O'zbekiston Respublikasi hukumati bilan Qirg'iziston Respublikasi hukumati o'rtasida imzolangan fuqarolarning o'zaro borib kelishlar to'g'risidagi bitimga o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi bayonnoma ham almashinilgan. Mazkur bayonnomaga ko'ra, endilikda O'zbekistonning barcha fuqarolari Qirg'izistonga, xuddi shunday Qirg'iziston fuqarolari O'zbekistonga ID karta orqali kirishlari mumkin bo'ladi. Avvallari ikki qo'shni davlat fuqarolari bir-birining hududiga faqat xorijga chiqish pasport bilan o'tishi mumkin edi. Fuqarolarning chegaradan kirish-chiqish haqidagi ma'lumotlari elektron tarzda qayd etiladi. Pasportga shtamp bosishga hojat qolmaydi. Ushbu yengillik istalgan transport orqali samolyot, poyezd, avtomobil, avtobus va hokazo chegarani kesib o'tishda amal qiladi, deydi xabarda. Qayd etilishicha, mazkur tartib imzolangan hujjatlar ikkala davlat tomonidan tegishli tartibda tasdiqlangandan so'ng kuchga kiradi. Tomonlar bu vaqt taxminan 1-2 oy vaqt olishini ma'lum qilmoqda. Ushbu tartib ayniqsa O'zbekistonning eksklyuziv hududlari bo'lgan So'x, Shohimardon, Cho'ng'ara kabi hududlardagi yurtdoshlarimiz uchun katta yengillik bo'ladi. Ularning chegaradan o'tishlaridagi ortiqcha byurokratiyaga chek qo'yadi, deya qo'shimcha qilinadi xabarda. Ma'lumot uchun O'zbekiston bugungi kungacha hali birorta davlat bilan ID karta orqali o'zaro borib kelish tartibini yo'lga qo'ymagan edi. Qo'shni Qirg'iziston bu borada birinchi bo'ldi. Eslatib o'tamiz, avvalroq O'zbekiston hududida kelib chiqqan yong'inni o'chirishga Qirg'iziston hududidan suv olish uchun qirg'iz chegarachilari fuqarolarga chegarani buzib kirishga ruxsat bergani haqida xabar bergan edik.